Do'stlar, meni xudoga kartam kuyib ketdi. Mana bunaqa o'yin oldim. Mana men o'ynash boshladim. Xo'sh. Men bir oylarda video qo'yaman. Shu videomda bir oydan keyin video qo'yaman. Akkaunt ochdim hozir men. Neki qanaqa bo'lsa ham o'ynayapman. Hozir men 6 qildim. Men va shu o'yinlar haqida video qo'yib turaman, lekin FIFA haqida qo'yolmayman. Va men buni modni esa tashladim. Mana ko'rganingizdek, men bular yutdim uyqani. Mana men hamma narsa ochib bo'lganman, modlistni tashlaganman. Mana bularni ham mana oxirigacha oling. Ha, bularni ham ochib bo'lganman. Tanga VIP. Nega bu? Bu qanaqa olib qo'ydi? Ha, o'zidagi. Men bu videoda ko'p video qo'yib ketganimda shuni qo'yyapman va bu video chiqadi hali.